Bir qarashda oddiy bo'lgan, hamyonbob bo'lgan, bozorimizda hozirgi kunda to'la bo'lgan mahsulotlarni olib keldik. Aynan mana shu mahsulotlar hozirgi kunda sizning immunitetingizni mustahkamlab berish imkoniyatiga ega va bu tibbiyot nuqtai nazaridan isbotlangan aptekalardagi dori-darmonlardan farqli o'laroq keling birma-bir tez-tez ko'rib chiqsak. Avvalambor meva va sabzavotlar. Olma. Olma, nok, bir dunyo. Xudo xolasa mana bahor oxiri yozda mevalar nihoyatda ko'payib ketadi. Hozirgi kunda ham kam emas. Meva va sabzavotlarni kanda qilmang. Qolaversa kuniga har bir sog'lom inson 5 dona meva va 5 dona sabzavot yeb turishi tavsiya etilar ekan. Bu o'rinda alohida ko'katlarni aytib o'tmoqchi edim. Immunitetni mustahkamlaydigan va immunitetni sindiradigan omillarga qarshi turadigan vositalardan biri bu ko'katlar. Mana shu ko'katlarni ko'plab iste'mol qilish kerak. Keyin yana bir yaxshi mahsulot bu tuzlangan karam. Biz yaxshi bilamiz, immunitetimizning asosi bu ichaklarda mavjud bo'lgan flora, ya'ni bakteriyalar. Biz uchun o'zimizniki bo'lgan sog'lom salomatligimizni mustahkamlaydigan bakteriyalar. Mana shu bakteriyalar faoliyatini ta'minlab berishda tuzlangan karamning ahamiyati juda katta ekan. Demak, har kuni tuzlangan karam yeb turish tavsiya etiladi. Bundan tashqari suzma, qatiq, sut mahsulotlari, ya'ni biz turmushimizda bularni tabiiy yogurtlar deb aytamiz. Bularning ham ichak mikroflorasini yaxshilash orqali immunitetni mustahkamlashdagi o'rni beqiyos. Ertalabga albatta bo'tqa. Kichkina bolachalardan boshlab qariyalargacha hamma albatta yormalarni ko'proq iste'mol qilish tavsiya etiladi. Bu bahodirlar bo'tqasi qanday deyiladi? Albatta. Magiz, yong'oq va ayniqsa bodom. Bodomning tarkibida omega 3, ya'ni vitamin D ning asosi bo'lmish omega 3 ko'p miqdorda mavjud ekan. Albatta, bunday mevalarni ko'proq quruq mevalarni ko'proq iste'mol qilish maqsadga muvofiq omega 3 haqida gapirar ekanmiz, bu yerda baliqni unutish kerak emas. Umuman olganda, hozirgi kunda go'sht, tovuq, baliq ko'plab ko'p miqdorda iste'mol, ya'ni ko'p deganda qoplabmas albatta, lekin me'yorda iste'mol qilib turish tavsiya etiladi. Yana bir mahsulot bor, bu ham bo'lsa o'zimizni tuxum. Oddiy tuxumlarning ayniqsa ertalab nonushtaga 2 dona tuxum iste'mol qilsangiz, buning ham qaynatilgan tuxum albatta immunitetimizni mustahkamlash barobarida bizni to'qligimizni ham ta'minlab turar ekan. Asal o'rtoqlar. Tabiiy tog' asali immunitet uchun juda foydali va albatta ko'p miqdorda suyuqlik iste'mol qilish. Suyuqlik bo'lgani oddiy suv barobarida organizm uchun madanli bo'lgan suyuqliklar bu ko'k choy, namatakdan tayyorlangan sharbatlar, o'rik sharbatlari. Ko'rib turganingizdek, limon choylari albatta. Oddiy hamyonbob o'zimizda mavjud bo'lgan mahsulotlarning barchasi bizning immunitetimizni tiklashga va organizmni har qanday infeksiyaga qarama-qarshi tura olishligi yaxshi mezon hisoblanadi.